Harry? Nima? Sizlar Pusanda emasmidingiz? Men uni suratga olish ishlari shu yerda tugar ekan. Senga yozgandim-ku. Ha, ko'rmabman. Seni bugun yigiting bilan uchrashuving bor edi. Nima, shu yerda uchrashdingizmi? Ha, haligi. Qo'y, axir biz do'stlaringmiz-ku. Bizdan yashirishing shart emas. Aytganingdan beri seni o'sha boy yigitingni biram ko'rgim kelyapti. Ko'rsatasanmi? Ha, aslida meni yigitim bu yerga Azizam, Tell me if you want it, fig one, my girl. Woman on my own, got it going on. I'm liking what I'm seeing, I don't wanna be alone. 'Cause you got me in the daze, illusion makes me sweat. Kuttirib qo'yganim uchun uzr. Nothing anyway. Baby boy, could be wonderful like this. Say it's all about in the Ha, Harry. Got me in the daze. Bu yigit kim? Ah, u Tanishganimdan xursandman. Men Shin Harini sevgan yigiti. Ismim Kantemo. She say you want me. When you